Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2026-yil 27-yanvar. Bizda 4 metrli bursimiz 90 ming. 4 metrli choqlash tarafiylar 50 ming. Nurlat opa 40 ming so'm, uzun 4 metrli, 3 metrli 30 ming. Bekalar 4 ming so'm, 3 metrli burs 60 ming so'm. To'sinlar 200 ming. Katta ko'chadan akalarimiz keladi. Ikkinchi mashinani kuylab chiqaraveryapmiz. 200 kvadrant vassa 50 ta ustun. Vassalar 15 ming so'm. Baquvvat boy to'sin 120 ming bilan 150 ming o'rtasida. 4,5 metrli 110 ming bilan 130 ming o'rtasida. 5lar 160 ming. Kimga qanday narsa zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kombinat taxta bozor. Vassalar 11 ming so'mdan lapet vassalar bu. Donalar 16 17 ta qo'yilgan. 6 metr to'sin 180 ming bilan 200 ming o'rtasida. Quruq to'sinlar 150 ming 170 ming o'rtasida. Rekalar 4,5 ming so'm. Cholqir rekamiz 5,5 ming so'm. 6 ga to'rtlik reka 8 ming.